ijtimoiy tarmoqlarda chet elda ishlab chiqarilgan avtomashina qarama-qarshi harakatlanib yurganligi aks etgan videolavha tarqaldi. Samarqand shahar Bo'stonsaroy ko'chasidan o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, qarama-qarshi harakatlangan mazkur transport vositasi va uning haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ushlandi. Bugun ushbu haydovchi qilgan ishidan pushaymon. Mazkur haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va tegishli tartibda u jazoga tortildi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan tungi vaqtda transport vositangizni o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda qarama-qarshi yo'nalishda boshqardingiz? Uzr so'rayman, o'sha kuni ish bilan kelayotgandim, choshib, aybimiz shundek. Qoida buzish hammani qo'lidan keladi. Ammo qoidalarni buzmasdan harakatlanish har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Hech ish qo'limizdan kelmagan taqdirda ham jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzmasak, uning rivojiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Omon bo'ling.